Assalamu alaikum qarindoshlar, yaxshisirdinglarmi? Hozir qarindoshlar orasida shu Facebook, WhatsApp o'xshash ommaviy aloqa vositalaridan foydalanib o'zlarining fikrlarini bayon qilish juda moda bo'lib qoldi. Chunki bizga bundan boshqa yo'limiz yo'qdek. Burun bir o'rtaq munozara maydoni bo'lgan, ya'ni Uyg'ur Amerika organiningki munozara maydoni dunyoning har qaysi joylarida Uyg'urlar kirib o'zlarining fikrlarini bayon qiladigan bir munozara maydoni edi. Ya'ni erkin munozara qiladigan bir maydon edi. Hozir bu maydon hali yillar bo'lib qoldi va yalnız 3-4 yil bo'lganda yo'q chiqdi. Mustabidlarning bir taraflama ko'z qarashini bayon qiladigan bir monopol maydoniga aylandi. Shuning uchun qarindoshlarning ko'pinchisi hozir shu Facebook, WhatsApp degandek, YouTube degandek ommaviy aloqa vositalariga yuzlandi. Men shu vajidan Facebookda o'zimning ozroq o'ylaganlarimni bayon qilgim keldi. Bugun men asosan bu hafta ochilish oldida turgan atalmish favqulodda qurultoy haqida o'zimning o'ylaganlarimni bayon qilmoqchi. Chunki ular gerçi her daim ağızda biz bütün Uyg'urlarga vakillik qilamiz, Dünya Uyg'ur qurultoyi bütün Uyg'urlarning bir tashkiloti. Bu yerda har bir Uyg'urning gap qilish, fikr bayon qilish erkinligi bor, qatnashish, bilet tashlash, tayinlash, taraq-turuq degandek huquqlari bor deb quruq sapsat sotqani bilan bu qatimqi atalmish favqulodda qurultoyga qatnashadigan vakillarni ma'lum bir shaxs bir qo'lliq tanlab chiqdi va chaqiriqnoma avatdi. Nəhayət kulkili yeri men vatanda vaqtimda doim anglab turadigan Xitoyninki qurultoylari ya partiya qurultoyi olsun, xalq vakillari qurultoyi olsun, bir ochilishdan burun qo'yilgan talablarni motor qo'ydida bular. Ya'ni qurultoyga qatnashadiganlar qurultoyga qarshi gap so'z qilmagan bo'lishi kerak. Qurultoyning rahbarlariga til tekkizmagan bo'lishi kerak deganga o'xshash nurg'un shartlarni qo'ydi. Men aynan o'zimni hozir vatanda vaqtimda Xitoy mustabidlarininki qattiq kontrol ostida yashayotgan shu holatimga qaytgandek his qilaman. Chunki bu atalmish favqulodda qurultoyning ochilish sababiga qarasak, bunga yaxshi javob topa olmaymiz. Asli mening nazarimda bu qurultoy atalmish favqulodda qurultoy ochilishi hech bir zarur bo'lmagan, hech bir ahamiyati bo'lmagan bir atalmish qurultoy edi. Ammo nurg'un talash tortish jangi jidallardan keyin bu oxiri shu qurultoyni tashabbus qilgan ba'zi shaxslarniki orzusi bo'yicha Germaniyada, ya'ni Myunxenda ochilgan bo'ldi. Endi bu ozda vaqt qoldi, bir necha kunning vaqti qoldi. Balkim vakillar kelib bo'lgan bo'lishi mumkin. Men boya degandek bu qurultoyga qatnashishim mumkin emas. Chunki eliqi vakil saylagan, tanlagan, qatnashadigan vakillarni tanlagan shaxsning meni tanlashi mumkin emas. Hem mening qatnashish bir orzuyum yo'q. Chunki bunda ma'lumotchilik teraydigan, bo'lgunchilik teraydigan bir jig'anga berib bir o'ylagan nishonga, maqsadga yetishim mumkin emas. Shuning uchun mening qatnashish orzuyum yo'q. Ammo nemishqa bugun bu yerda bu qurultoy, atalmish qurultoy haqida so'zlarim kelib qoldi deganda uzun bo'lgan men bu ishlarga bek diqqat ketmaydim, aralashmay qolayotgan, ammo jiroqdan kuzatib qolayotgan biri. Ammo men vatan millat
ishlari jihatda o'zimning qo'limdan kelishicha, ya'ni atrofimdagilarga Uyg'urlarning dardini izchil anlatib kelayotgan birisi. Shuningdek, men vijdonimga yuz kela olmayman, javob bera oladigan birisi. Buningga bu qurultay yoki boshqa tashkilotlarga nimishqa pek yaqinlab ketmadim deganda bu sababni aytib ko'p. Asosli sabab shu qurultay yoki shu nomdagi tashkilotlarga yetakchilik qilgan odamlardagi sapa, ulardagi niyat durust bo'lmasligi, sapaning tuvanligi, tutgan yo'lining to'g'ri bo'lmasligi, degandek to'g'ri bo'lmasligi degandek sabablar tufayli men garchi mushundoq ishlarga qatnashib vatan millat uchun ozroq qo'limdan kelishicha tuhfa qo'shish maqsadida aziz vatandan ayrilgan bo'lsammi, ammo vatanga chiqib bir mezgil bu tashkilotlarga aralashgandan keyin bu tashkilotlar va yetakchilik qilayotgan odamlarning sapasining naqadar tuvanligi, ishki ziddiyatning naqadar kuchlikligi ham qilayotgan ishlarning natijalik emasligini ko'rgandan keyin o'zimni totgan. Endi hozir nemishqa bu haqda so'zligim kelib qoldi deganda, bu atalmish favqulodda qurultay uzundan hammadan deb kelayotgan Uyg'urlarga vakillik qiladi deydigan shu dunyo Uyg'ur qurultayi degan tashkilotniki vayron bo'lishiga, zavolliqqa yuzlanishiga sabab bo'lib qolyotdi. Shu sababdan sal vijdonim qaynab qoldi, ozroq so'zligim kelib qoldi. Nemishqa bundoq deysa desanglar, shu bir necha oy ichida o'tib ketgan, bir yil ichida desak ham bo'ladi. Qurultayniki yetakchilari orasidagi ziddiyatlar, o'zaro qilgan haqoratlar, pastkashliklar meni va men biladigan oz bo'lmagan Uyg'urlarni cheksiz umidsizlantirdi. Biz Robiya Qodir onamiz turmadan chiqqanda xuddi vatan ati ozod bo'lib ketadiganidek shu qadar shodlangan, xushal bo'lgan edik. Haqiqatan Robiya onamiz turmadan chiqib erkin dunyoga erishgandan keyin bir necha yil vaqt ichida Uyg'ur davosini xalqaro miqyosida yuqori bir baldoqqa ko'tarib butun dunyoga Uyg'urni tanitdi desak bo'ladi. Bu jihatda Robiya onamning qo'shgan tuhfasi haqiqatan nihoyat zo'r. Hech kim qilamagan ishni Robiya xonim qildi. Men Robiya xonim turmadan chiqishdan ilgari Yevropaga chiqqan, undan burun rahbarlik qilayotgan tashkilotlarga rahbarlik qilayotgan erkaklarning holini ko'rgan. Ularning orasidagi nihoyat kulkilik ishlarni ko'rib qattiq mayuslanib o'taganda Robiya onamiz hamda hozirgi davrimizda men e'tirof qilmang birdan bir liderimiz, lider bo'lishga munosib bir inson bizga ulashgandan keyin bu Uyg'ur davosi haqiqiy xalqaro tanilishga boshlagan edi. Haqiqatan Robiya onadek bir qurbon bergan Uyg'ur hem xalqaro tanilgan, Xitoyda tanilgan bir Uyg'ur hozirgi holatimizda yo'q. Faqatla shu bir shaxs bor, Robiya ona. Robiya onam chiqqandan keyin o'zining rolini joriy qildirdi. Qisqagina muddat ichida butun dunyoga Uyg'ur davosini tanitdi. Bu jihatda men cheksiz minnatdorligimni bildiraman. Esimda qolishicha o'tgan yili Parijda qurultay echilishidan ilgari bu yil bo'lgan jadallar bo'lgan. Ya'ni minutdagi bir o'chim ablahlar qandaqdir qurultay Berlinda echiladi degandek bir nimani to'rda e'lon qilibdiki.
Ama onun oldida anglashimcha Rabia xonim qurultay Amerikada ichiladi deb e'lon qilib qo'ygan ekan. Bu yerda ham bir raislikni talish sababi borda, o'yini bor. Keyin ikki taraf qattiq talash-tortish qilib, xalq oldida xeli satlashgandan keyin oxiri qurultayni 3-chi bir davlatda, ya'ni Fransiyada ochilgan bo'lib ketgan. Parijda bu qurultay ochilgan. Shu yerga o'qituvchilarmi borgan, Rabia xonim tarafdagilarmi borgan, ikki taraf o'tirib qurultay ochib, xalq, ya'ni yuqori ovoz bilan biz haqiqiy tonigan lider Rabia xonimni qaytadan rais qilib saylagan. Va haliqi isyon ko'targan abdahlar tunjiqib ketgan edi. Ovoz besiqqan edi. Ammo niyat buzuq odam aldirab niyatidan yanmaydi ekan. Bu yerda nima sabab bo'ldi? Shaxsiy g'arazmi yoki ularni o'ynatayotgan bir kuch bormi, qora kuch bormi orqasida ularning? Mushu Rabia Qodirni jiqitib, qo'lidan julib olsa huquqni deydigan bir buyruq bormi, bir qora kuchdan bu abdahlarga? Buni bilmadik. Ammo bu yil u razil o'yinini qayta so'rab chiqdi. Birdan Berlinda bir nima strategiyalik jig'inlashdi, yana bir yerda bir jig'inlashdi, bir nima qilib chiqib to'rda avay tilga ilingan Uyg'ur Amerika organiniki munozara maydonida Rabia xonimga dahshatli hujum qildi. Ajoyib odam qabul qilgusiz set gaplar bilan bir onaga, bir Uyg'ur onaga hujum qildi. Aradan Rabia xonimning bularga raddiya berganligi to'g'risidagi so'zlarini angladik va Rabia xonimning qo'llovchilarninki shu Facebook, WhatsApp degandek vositalarda o'zlarining fikr bayon qilganligini ko'rdik. Chunki ommaviy bir sorun yo'q, masalan internet to'g'rida bir haqiqiy ikkala tarafning ovozini anglag'ili bo'ladigan, ham ikkala tarafni erkin so'zlashga yo'l qo'yadigan bir maydon yo'q. Bu maydon oldi burun o'sha isyonchilarning qo'liga o'tib bo'libdi. Endi qandoqda bo'lmasin, haqiqat ustunlikni egallash kerak edi. Biz shundoq umid tutdik shaxsan men. Arada nurg'un talash-tortish, nurg'un satlashlar bo'lgandan keyin oxiri tuyuqsizlar Rabia xonim Germaniyaga safar qilib, u yerda bu atalmış favqulodda qurultayni Myunxda ochilganligini, Uyg'urlarning bo'linmasligi kerakligini e'lon qildi. Bu yerda nazariya jihatdan so'zlasak, bu xuddi bir to'g'ri ish bo'layotgandek. Ammo biz o'z ishimizga ishni bilamiz. Bu orasidagi necha oylik jangi jadaldan keyin bu ikki tarafning yana bir yerga kelib ish qila olishining mumkin emasligini biz tonib yetgan, ham buningdan ishga bo'lingidek. Isyonchilar o'z oldiga ish qilgandek, Rabia xonim o'zini qo'llayotgan ko'p sondagi Uyg'urlarga vakillik qilib, yana o'z oldiga ish qilgandek degandek bir orzuda o'tgan tuyuqsizlar Rabia xonim ajoyib bir g'ayriy sabablar tufayli halqi munofiqlarga, isyonkorlarga bo'yin egdi. Ularning orzusi bo'yicha Myunxda atalmış favqulodda qurultayni ochmoqchi bo'ldi. Undan keyinlar Rabia xonimni qo'llayotgan ko'p sondagi Uyg'urlarningki bu ishga bo'lgan noroziligini angladik, ko'rdik. Ammo bu noroziliklarga bir yaxshi inkos kelmadi Rabia xonimdan. Men gumon qilamanki, orliqda bir alayli sabab bor. Bo'lmasa bunday ahvol yuz bermaydi. Biz hozir qiyos qilib jumayli bu ishni nima sababdan mushta bo'lib qoldi. Endi hozirgi reallik shuki, bu atalmış favqulodda qurultay u yerda ochilmoqchi, ham u yerda nima ish qilganligini jakolab bo'ldi bular. Ya'ni Rabia xonimni atalmış oliy rahbar, xuddi biz doim deydigan
Fəxri rəis degəndək bir qalpaqni kiygizib da o'tag'izib qo'yib, əməli hüquqni hozir sakrab chiqqan maydonga isyonkor ayliqi shaxsga topshirmoqchi. Endi agar mushu sakrab chiqqan shaxs huquqni tatib olmoqchi bo'lgan shaxs haqiqatan o'ziga baho bergandek butun Uyg'ur xalqi qo'llaydigan atalmish yosh qobiliyatlik bir jangovar inqilobchi bo'lgan bo'lsa edi, xushal bo'lgan bo'lardik. Nəhayət əfsus. Onun qılıqları, onun iş hərəkətləri, onun tarixi, onun faqatla öz mənfəətiga çox tatadigan yerim potulq su ekanligini, ya'ni sapa jihatda nurg'un kamchiliklari borligi, nurg'un yetarsizliklari borligini o'zi oshkorlagan bir shaxs ekanligini to'liq tunib yetdik. Masalan, shaxsan men Yevropaga chiqqanda 20 yil bo'lib qolibdi. Mushu jarayonda his qildim. Bu mening shaxsiy ko'z qarashim emas. Atrofimda nurg'un odamlarning shunday ko'z qarash ekanligini ko'rdim, angladim, his qilyapman. Hozirmi deyilyotdi bu gaplar. Mushtaq holatda bu ablahning sakrab chiqib nurg'un razil o'yinlarni o'ynab, hatto vahima qo'llanish orqali Robiya Qodir xonimdan bu huquqni tortib olishi abayman degandek qurultayni halokatga yetaklaydi. Uyg'urlarniki chet elda eng chong tashkiloti atalgan Dunyo Uyg'ur qurultayining halokatga yuzinishini keltirib chiqardi. Chunki uning atrofida qandoq insonlarning borligini biz to'liq tunib yetdik. O'ylab boqinglar qarindoshlar. Bu xumparning yanida uningki yaloqchiligini qilayotgan shunda odamlar borki, ular nomus qilmay Robiya xonimga o'xshash 70 yoshdan oshgan bir mo'mayga etilib mush ko'tarishga jur'at qilgan. Mushta ahvollar bo'lganki, Robiya xonimni bu lidermi demayli, bir Uyg'ur ona deb o'ylayli. 70 yoshdan oshgan bir Uyg'ur mo'mayga etilib mush ko'targan munofiqni nima deymiz? Mana mushta munofiqlar qo'llaydigan hayliqa ablah qurultayni o'z qo'liga o'tkazishga jon jakli bilan tirishyotdi. Ham bu ish o'rinlashtirilib bo'ldi, mening bilishimcha. Hozir u saylagan, u tanlagan vakillar 20 necha davlatdan kelib, Myunxda bir vaqt tamoqni yeblar, xuddi Xitoyning vakillari xalq qurultayida hammasi qo'l ko'targanga o'xshash qo'l ko'tariblar, bu ablahni saylab chiqdi. Oldin planlangan programmasi bo'yicha Robiya Qodir xonimga qo'ygan bir qalpoqni kiygizib qo'yib chetga qayirib qo'ydi. Shuning bilan bu huquq, atalmish huquq, ya'ni sen va biz cho'ng bilmaydigan atalmish huquq bu ablahning qo'liga o'tadi. Endi asli meningcha bo'lganda bu ishning oldini olish kerak edi. Ammo afsus, bizning xalq to'liq nodon, to'liq jimg'ur xalq ekanmiz. Mushunchalar nohaqchiliklarni ko'rib turib yo'l qo'yayotimiz. Ham amdila xalqaroga tunilayotgan Uyg'ur davosiningki qaytadan zavolliqqa yuzinishiga yo'l qo'yayotimiz. Biz mushu afg'onlarniki o'zlarining gapi bo'yicha qurultayga qatnashuvchilarniki salohiyatiga shart qo'yib boqayli. Masalan, ularning oldi bilan qo'ygan sharti qurultayga qatnashuvchilar qurultayga va qurultayning liderlariga haqorat qilmagan bo'lishi shart deganni o'tirib qo'yibdi. Xo'sh, mushu shartning o'z bo'yicha aytganda Myunxdagi 4-5 isyonchi ablahninki bu qurultayga atalmish qurultayga qatnashish salohiyati yo'q. Chunki, ular ochiq oshkora holatda
Bütün chet eldeki Uyg'urlar saylab chiqqan Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Rabia xonimga qarshi chiqdi. Uni ajoyib satlar bilan haqoratladi va hujum qildi. Hatto ba'zi qarindoshlarimizniki Facebook va boshqa to'rbatlarda oshkorlig'idek, ya'ni mush ko'tarish darajasiga yetgan. Ya'ni ular xalq saylab chiqqan raisga eng razil shaklda haqorat qilgan, hujum qilgan. Ya'ni shu birinchi shart bo'yicha aytganda bu isyonchi abdahlarning bu qurultayga qatnashish salohiyati yo'q. Yoki ular o'zlari Rabia xonimni lider deb tanimag'achqa Rabia xonimga qarshi turish, Dünya Uyg'ur qurultayining liderlariga qarshi turish emas deb o'ylamdi. O'ylagan bo'lsa o'zlarining ishi. Ammo o'zlarining gapi bo'yicha aytganda, ular o'zlari qo'ygan birinchi shartga xiloflik qilganlar. Shuning ularning bu atalmish qurultayga qatnashish salohiyati yo'q. Yana bir ish, bular mushu razil maqsadiga yetish uchun uzundan buyon Uyg'urlar o'rtaq fikr almashtirib kelayotgan Uyg'ur Amerika organininki munozir maydonini qamal qildi. Uzun yillar bo'ldi, uni kontrol qildi. O maydonni hozir xinin mijoz bir Xitoy boshqurdiki, aynan Xitoydagi to'r boshqarish usuli bo'yicha boshqardi, ya'ni. Bu qatim o'tgan yildan boshlangan talash-tortishlarda Rabia xonimni qo'llaydiganlarning sonini aytib ko'p. Ularmi o'sha yerda o'zlarining fikrlarini bayon qilishga tirishdi. Ammo o'z fikrini u yerga chaplab 2 minutdan keyin o'chirdi. Asli u ya'niki o'zlari burundan deb qilayotgan prinsipi bo'yicha birovning shaxsiyatiga ochiq-oshkora haqorat qilmasalar o'chirilmaydi, qarshi fikr qilish erkinligi bor deydi. Ko'rib turdik. Hech qanday haqorat tusi olmagan. Ammo nayt ilmiylik bilan hozir bo'layotgan shu razilliklarga qarshi chiqqan ideyadagi yozmalarning hammasi 2 minut turalaydi u yerda jiq bo'lsa. Ondan keyin darhol o'chirildi. Ammo bu bir o'chum isyonchilarni maqtaydigan, ularning nada anglab baxmagan uydurma bir to'hpalari, harakatlari bir nimalarni ko'p turib maqtab yozadigan bir nimalar bo'lsa, jillab oylab turadi u yerda. Ham odamning g'azini o'rtadigan yeri Rabia xonimga shu qadar sat gaplar. Hatto ishtonning ishidan chiqadigan shunday sat gaplar bilan haqorat qilgan yozmalarmi uzunlab turdi. Buningdan ularning safosini ko'rilish to'liq oson. Ularning tutgan yo'li aynan Xitoyningki mustabidlik yo'li. Ya'ni ular og'izdan tushamaydigan erkinlik, so'z erkinligi aramizda mavjud emas. U maydon shu qadar muhimmi deganda, mening nazarimda bir tiyinlik bir axlat maydoni u. Ammo men 20 yildek bo'ldi Yevropaga chiqqali. Mushu 20 yil jarayonida Uyg'urlar asosan bu fikr bayon qiladigan maydon shu'ti. Boshqa bir muhim bir munozir maydonini ko'rmagandik. Afsuski u tarix bo'lib qoldi. Burun u yerda haqiqatan Uyg'urlar kirib, har xil fikrdagilar fikr almashtiradi, bas munozir qiladi. Shu orqali Uyg'urlar orasida bir umumiy fikr ko'z qarashi shakllanadi. Yaxshi bir maqola e'lon qilinadi, yaxshi yetakchi xarakterlik ideyadagi maqola xalqni yetaklaydi u yerda. Hozir bir haqorat, ya'ni bir tarafga qilingan haqoratlar tusalgan maqolalarla turalaydigan, qarshi fikrdagilar hargizmi fikr bayon qilolmaydigan bir axlat maydoniga aylandi.
Bu meydan ben daim ko'rib turadigan Xitoyning mustabid maydonining o'zila. Nima shunday bo'lib qoldi? Chunki uni boshqarayotganlarda gap. Arliqda ben tanımayman o ablaqni bu maydonni boshqaradigan. Bu to'rda ko'rishib qoldik. Shu qadar safosiz, shu qadar xinimijaz bir nimaki o. Aynan bir g'iljin Xitoyning o'zi. Onunla so'zlashgandan keyin u maydonning nimishqa unda holatga kelib qolganligini haqiqiy his qildim. Sababini topdim yani. Yani ular oldi bilan oramizdagi so'z erkinligini tatib olgan. Bizning yani haqiqiy reallikni so'zlaydiganlarning so'z qilish erkinligi yo'q. Mushu holatda nomus qilmay yana erkinlik, demokrasiyadan so'z ochadi bu sharafsizlar. Erkek olsang qarshi fikrligi yo'l qo'y. Erkek olsang o'zingning dalil isbotlaring bilan dalillash u yerda, munozirlash. Haqiqiy yengib chiqa olsang, naq-naqni so'zlab turib, yenga olsang reallikni so'zlab turib, xalq qoyili bo'ladi sana, seni qo'llaydi. Ammo sening qo'ng'ong poq. Ya'ni haqiqatning sen tarafda emasligini bilsa, shunga qanday qilsa, son qarshi fikrning hammasini hech o'ylamay o'chirib tashlaysa, qarshi fikrdagilarni gap qil qo'ymaysa, sening demokrasiyang mushuma, sening ong saviyang mushuma. Mushu holatda bulardan qanday umid kutib bo'ladi deb qanday qarindoshlar. Bular aynan shu Xitoydan kelib chiqqan payli xulqi, mijoz xulqi bilanlar yani mustabidlik yo'li bilan qurultayniki rahbarlik huquqini qo'lga o'tkazmoqchi. Yani xalq qo'llagan, xalq saylagan liderni jiqitib putlab. Ondan keyin o'zlarining pas maqsadlariga yetmoqchi. Chunki bu yerda pulning gapi bor qarindoshlar. Burun tashkilotlarimizning hech qanday puli yo'qdi. Mening bilishimda Rabiya xonim chiqib Uyg'ur davosini xalqaro to'nutgandan keyin bizga bir qism yordam pullari keldi. Biz xalqning bir ojizligimiz borki, qo'limiz pulga tegdimi, og'zimiz, burnimiz qanaydi ekan. Tünögün pizzası etip vəsbit minib can beqiyotgan ablah bilgan necha ming dollarlik maoshlik bo'lib qoldi emasmi? Ham qo'lida necha 100 ming dollar pul bor boshqardigan. Buningga putlik ashang bo'layotgan Rabiya xonim bor. Imzo atmisi bo'lmaydigan ba'zi ishlarda. Qo'shilmasi bo'lmaydigan. Shunga mushu ko'zga qadalgan mixni julib tashlasa, u haqiqiy erkin mustabidchi bo'ladi. O'zininki xolig'ini bo'yicha moliyani andan keyin ma'vorimizdagi abaydi degandek so'zlashish vositalari, munozir maydonlarini hammani to'liq kontrol qiladi. Ularning maqsadi shu, hozir bo'layotgan jangi jidallarning sababimi mushu. Biz Uyg'urlar tarixdan buyon bo'ri otilib kelgan qahramon, jasur bir millatdik. Hozir bo'lsak bu yuvosh qo'zg'a aylandik. Har qanday paskashliklarga, xiyonatga, dushmanlikka kulib turib yo'l qo'yilgan holatga kelib qoldik. Shu to'rlardan ko'rib turmiz. İstanbul'da, Türkiye'de şu kadar uçuk aşkara munofiqlik qilayotgan Uyg'urlarning rasmlaridan tatib, shu qilayotgan qiliqlargacha hammasining fotograflari bilan chiqyotdi. Burunqi Uyg'urlar bo'lgan bo'lsa, shu munofiqlardan bir ishkini ujuqtirib etib, qolgan munofiqlik ideyalarga qattiq zarba beradi. Shuning bilan
bu munofiqlik avj olmaydi aramizda, oldini olg'ili bo'ladi. Hozir shundoq bir bechora holatga tushib qoldikki, Xitoy vatanda butun Uyg'urga Xitoyning kiyimini kiygizib, Xitoy qilib bordi. Bir ses chiqmadi, ovoz chiqmadi bizdan. Yig'lab o'tirmiz, onda qipti, manda qipti, tova xudoyim deb yoqimizdan ishlab o'tirgan holatga kelib qoldik. Bir erkak chiqmadi, jo'zni mushtab bu anangni deb bir zarba bera oladigan mushtab ishlarga erkak qolmadi. Hammadan cho'ng ish masalan tilimizni chekildi. Oxirgi xalqimiz bo'lgan dinimiz va tilimizni chekildi. To'g'rida ajoyib videolarni ko'ryapmiz. Uyg'urlar hozir 90% Xitoycha, 10% Uyg'ur so'zlaydigan bo'lib ketdi. Ya'ni 10 yildan keyin %100 Xitoy so'zlaydigan bo'lib ketdi. Aniq bu millatni yo'qotishniki oxirgi jini Xitoy tarafdan boshlandi. Boshlayapti. Ochiq oshkora. G'arbdan umid kutatdik. Amerikadan umid kutatdik. Yevropaga xeli bo'ldi jimib ketgili. Bir Amerika batdi. Hey, amanda qimma bo'lmaydimi ishlarning xalqaro qonunlarga xilof deydigan. Hozir Amerikami yo'q. Xitoy ochiq oshkorla bir millatni yo'qotib o'tishga jang e'lon qildi. Bu holatda qattiqroq bir usullar orqali bir ish qila oldik, ammo bizdan bir ses chiqmadi, bir ovoz chiqmadi. Burun masalan 5-iyul vaqasi bo'lganda hech bo'lmasa butun dunyoda Uyg'urlar qo'zg'alib ketgan. Dunyoning bulung pushqoqlarigacha hamma yerda hayotida namoyishga qatnashib baxmagan Uyg'urlardan tortib hammamiz qatnashib, yig'izori qilib, vaqirab, chaqirib dunyoga xeli ovozimizni anglatgan edik. Shu chog'da 5-iyul vaqasiniki ta'siri dunyoga tezlik to'nilgan. Amdilikda Uyg'urni yo'qotishning eng oxirgi qo'rg'oni buzib tashlanib, tilimiz umumyuzlik cheklangan holatda jimmadan o'tadiq. Vatandagi Uyg'urlar nima umidlarni kutadi bizdan bilamsizlar? Bizga qilsak tilimizni kesadi, olaysak ko'zimizni o'ydi, bo'yin tavla qilsak kallamizni kesadi. Sizlar erkin dunyoda. Sizlar bo'lsanglarmi bu dunyoga qo'linglardan kelishcha bizga kelayotgan zulmlarni anlatinglar, bizni qutuldiringlar deb bizga qaraydi. Bizchu boy degandek Istanbulda masalan, Yevropadan ko'rildi bu ishlar. Uchiq oshkora bir munofiqlar sakrab chiqsa aramizdan, qo'rqmay ko'z oldimizda Xitoyning quchog'ida o'tirib munofiqlik qilsa, bir munofiqqa bir ajallik zarba beramidik. Yig'lab, tillab, g'ingshib o'tirishdan boshqa bilmaydigan holatga kelib qoldik. Holimiz shu. Buning ta'siridan nima bo'ldi deganda, hozir butun Uyg'urga liderlik qila oladigan, Uyg'urning ishlarini yetaklay oladigan birdan bir liderimiz bo'lgan Robiya xonimga ochiq oshkora tig' ko'tarib chiqib birsi. Bütün shu da'vo ishlarini qo'limga o'tkazib olaman deb oshkora harakat qilayotgan bo'lsa-mu, to'sib qolamidik, yo'l qo'yayotimiz. U razil maqsadlarga yetyotidi. Holimiz shu qarindoshlar. Endi bu Robiya xonim shu qadar mukammal bir lidermi deganda, menimcha undaq emas. Mijoz xulqidagi ojizliklar, johillik va boshqa biz bilmaydigan o'tkazib qo'ygan xatoliklar sababi mushu isyon ko'targan ablaxlarga bo'ysundi. Ham bo'ysunishga majbur qoldi. Ular cho'qim mening farzimda bir razil vositalar orqali Robiya xonimni boshqa yetirdi. Hamda Robiya xonim garchi mukammal bo'lmasa-mu, hozirgi holatimizda butun dunyo taniydigan birdan bir lider, Uyg'ur lideri mushu edi. Robiya xonim garchi
yashinib qolgan bo'lsa-mu, yana mag'dur bor, yana ichida o't bor. Uyg'ur uchun kuyayotgan yurak botdi. Rabia xonimninki mushu ortiqchiliklari, mush taraflardan to'liq foydalanishimiz Rabia xonimning hayotining oxirigacha uniki illiqligidan, uning nomidan foydalanishimiz mushu orqali Uyg'ur davosiniki izchil davom qilishiga kepillik qilishimiz kerak edi. Dalay Lama 80 dan oshdi. Hozirgacha gerçi pensiyaga chiqdim degan bo'lsa-mu, butun dunyo va butun Tibetlarning hammasi yanala Tibetning lideri deb tanıydı. O'tib chiqqanlar bo'ldi. Ularning ichida Tibet yoshlari degan bir tashkilotlar bor. Ular boshqacha yo'l tutamiz deb o'tib chiqdi. Ammo butun Tibet xalqi ularningki Dalay Lamadan haqiqiy huquqni yulib elishiga va bo'lgunchilik qilishiga yo'l qo'ymadi. Bizda shu Tibetlarchilikmi sapa yo'q qarindoshlar. Bu yerda bir yosh soltek atalmış, yosh atalgan 50 yoshgan bir soltek chiqib, 3-4 atrofidagi cho'moqchisi bilan yeni mikrlarni tuzib, balkim oq taraf, oq ko'rinishi bor bu ishning. Alloh o'tgan qora kuchlar bo'lishi mumkin. Hozir birdan bir lider tanilgan Rabia xonimdan huquqni yulib elib, balduroq o'z manfaatimga chiqaroq cho'g'tatma deb shu qadar rezilliklarni qilsa, hammamizning oldida ochiq-oshkora huquqni qilsa, biz qarab turib yo'l qo'ydik. Gerçi ko'p sondagi Uyg'urlar ichida norozilik bildirsa-mu, bu ishning yuz berishini ko'rishni xohlamasa-mu, ammo bizdagi jim turib bilish, yo'l qo'yish, beparvolik, mas'uliyatsizlik tuyg'ulari bizningki vatan sirtidagi da'vo ishlarimizning baldurlar zavolliq yuzlanishiga yo'l qo'yotidi, yo'l ochib beryotidi. Gaplarim to'g'ri bo'lishi notayin qarindoshlar, ammo o'zinglar o'ng qo'linglar bilan yuraginglarni tutib turib o'ylab boqinglar. Deganlarimning ozroq bir asosi bormi yo'q? Biz hozirgi holatimizda yana 5 yil bo'lsa 5 yil, 10 yil bo'lsa 10 yil Rabia xonimdan va uning nomidan, uning yetakchiligidan, yetakchilik qobiliyatidan foydalanishimiz kerak edi. Aldirab bu bizga berilgan, bizga avatilgan liderni putlab yiqitmasligimiz kerak edi. Ammo bu ishlar bo'lish oldida turdi. Şoň bugun men qarindoshlarga o'zimning o'ylaganlarimni degim kelib qoldi. Gaplarimning ko'p qismi ya to'g'ridir, ya xatodir. Ammo men jim o'tirishni xohlamadim. Ko'nglimdagini deyishni to'g'ri topdim. Oxirda gapimni qisqa qilib tugatmoqchiman. Agar sen mushu qurultoyga ketayotgan, qatnashish uchun ketayotgan vakil bo'lsang, boya men degandek o'ng qo'lingni yuragingga qo'yib turib, o'zingga savol qo'yib boq. Sen bir Uyg'urmi? Undan keyin so'raydiganing o'zingga, sen haqiqatan bir Uyg'urga vakillik qildigan vakilmi? Agar vakil bo'lsang, mush oldimizda bo'lib o'tgan ishlarni o'zingning fikr bo'yicha hech qanday bir taraf tutmay turib analiz qilib boq. Vijdoningga javob berib boq. Sen nima qilib ketyapsan qurultoyga, atalmish qurultoyga? Bu yerga boyaman deganda qo'l ko'tarib o'sha munofiqlarning orzusini amalga oshirishiga yordam berish uchun ketyapsanmi yoki haqiqiy bir millat vakili degan va nomingga tushdiq, bu millat uchun ozroq bo'lsin bir ish qilay degan maqsadga ketyapsanmi? Agar shundoq bo'lsa,
Agar millat uchun ish qilay deb ketayotgan bo'lsang, baya kallangda o'tkazgan analizniki javobi bo'yicha vijdoningga to'g'ri javob bera olgan bo'lsang, yig'inga qatnashish jarayonida lillo gap qil, haqiqatni so'zla. Oshlarda meningcha yig'inga borganlarning ichida durust odamlar bor. Agar qurultay haqiqatan bir zavolliq yuzlanmasin deydigan orzuying bo'lsa, men mishaga bir Uyg'urlarga vakillik qilib kelyapman, mayli ablah o'z qo'li bilan seni tanlab sana chaqirib qavatgan bo'lsa-mu, men haqiqiy bir Uyg'ur uchun bir ish qilib boqay deydigan orzuying bo'lsa, aşağıda o'tag'anlarning ichida haqiqiy durust sanalgan Uyg'urlarning birisini rehberlikka ko'rsat. Va yoki agar men boya o'ylagandek, boya degandek Robiya xonimninki qolgan kuchidan yana bir foydalanayli. 5-10 yil bo'lsa-mu Uyg'ur davosini Robiya xonimning yetakchiligida yana hozirqidanmi yaxshiroq bir tonutish uchun haqiqiy amaliy ish qilayli deydigan ishing bo'lsa, razil niyatda o'tag'anlarninki niyatini amalga oshirishiga yo'l qo'yma. Lillo gap qil. Jining chiqsa-mu lillo gap qil. Va boshqa anglasam aslim shu qurultay tarkibida o'rin olgan liderlik ishlariga aralashayotgan va kuch chiqarayotgan bir qism erkaklar, vakillar bu razilliklarni ko'rgandan keyin, bu yig'inninki ahamiyatini to'liq tushunib yetgandan keyin qatnashmaydigan niyatga kelgan o'xshaydi. Bu yig'inga qatnashmaydiganlar yana mutlaq ko'p sonda. Shu qatnashmayotgan qarindoshlarmi diqqatimizni beraylik shu yig'inga. Agar haqiqatan bu razil niyatliklar yengib chiqsa, qurultayni qo'lga o'tkazib olsa, biz nima ish qila olamiz? Bu haqda o'ylanib boqaylik. Robiya xonim shundoq bir qafasning ichiga kirib qoldi. Uningda o'zi biladigan sabablar bor. Shu qafasdan qutuldirib chiqib, ayrim bir ish qilamdiq yoki ash qurultayga qatnashib turib, munofiqlarningki o'yinini buzamdiq. O'sha yoqda hammamiz ko'ngil bo'lsak bu ishga, diqqatimizni bersak, hech bo'lmasa vijdonimiz azoblanmaydi. Azroq bo'lsa-mu bu to'g'ri ish qila oldim-ku deb ko'nglimiz xush bo'ldi deb o'ylayman. Shunga barliq qarindoshlarimga deydiganim, mening yuqorida degan taqtuqi gaplarimni azroq bir analiz qilib beqinglar. To'g'ri tarafini to'g'ri qabul qila olasizlar. Xato gaplarim bo'lsa, tanqidiy fikr berasizlar. Men faqat boya degandek ichimga sig'mag'och bu ish. Hayotimda tunji qatim Facebookda gap qilyapman qarindoshlarimga. Men bu jihata gap qiladigan birisi, ammo to'g'ri gaplarim bor. İnşallah shu deganlarimninki ko'pchilikning azroq bir o'ylanib beqishiga foydasi bo'lib qolsa, men bu arzumga yetgan bo'laman. Hammalarning vaqtini olib qo'ydim. Kechirsizlar. Ko'pchilikka rahmat. Assalomu alaykum qarindoshlar. Yaxshi turdinglarmi? Hozir qarindoshlar orasida shu Facebook, WhatsApp o'xshash ommaviy aloqa vositalaridan foydalanib o'zlarining fikrlarini bayon qilish mo'l bo'lib qoldi. Chunki bizga bundan boshqa yo'lim yo'qdek. Burun bir o'rtaq munozir maydoni bo'lgan, ya'ni Uyg'ur Amerika organininki munozir maydoni dunyoning har qaysi joylarida Uyg'urlar kirib o'zlarining fikrlarini bayon qiladigan bir munozir maydoni edi. Ya'ni
erkin munozara qiladigan bir maydon edi. Hozir bu maydon hali yillar bo'lib qoldi ve yalnız 3-4 yil bo'lganda yo'q chiqdi. Mustabidlarning bir taraflama ko'z qarashini bayon qiladigan bir monopol maydoniga aylandi. Shuning uchun qarindoshlarning ko'pinchisi hozir shu Facebook, WhatsApp degandek, YouTube degandek ommaviy aloqa vositalariga yuzlandi. Men shu vajidan Facebook'ta o'zimning azroq o'ylaganlarimni bayon qilgim keldi. Bugun men asosan bu hafta ochilish oldida turgan atanmış favqulodda qurultay haqida o'zimning o'ylaganlarimni bayon qilmoqchi. Chunki ular gerçi her daim ağızda biz bütün Uyg'urlarga vakil